Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana Angus buqamiz taroziga kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqa chiqib do'stlar. Bo'ldi, aka, to'xtatavering, mol qimillamay turaversin. Akalar, mana Begovatga kelganmiz, Qo'shyopin Begovatiga. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqa chiqaverasizlar. Точный kilogrammini ko'rib beramiz, xolos. Aka, endi tortib turing. 612 kilo. Ko'k chiroq yonibdi, mana yerda, mana. Qarab turingdir. Angus buqamiz taroziga, akalar. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqa chiqaverasizlar. Uylarga borib xizmat ko'rsatib beramiz.